Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nodira ustozimiz bilan bog'landikmi? Albatta-da. Nodira ustoz, yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Sizni Rahmat, ayni damda rahmat. bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, bemalol. Meni tanidingizmi? Albatta, meni o'quvchim shoir Abdulshoh. Albatta, sizning o'quvchingiz shoir Abdulshoh bo'lamankim, sizning bugungi qarshi olgan Allohimga banda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatlari bo'lmoqlikni nasib aylagan shukronali, shodiyonali kuningiz bilan sizni muborakbod etaman. Rahmat, katta rahmat. Nodiraxon ustoz, ayni damda sizga samimiy tilaklar loyihasidan qo'ng'iroqni amalga oshirdim. Boya aytganingizdek, ayni damda siz bilan suhbatlashayotgan suhbatdosh shu loyihaning boshlovchi, kamina boshlovchisi Abdulshoh bo'laman. Sizning birozgina qimmatli vaqtingizni olaman, xo'pmi? Mayli. Sizning bugungi ushbu dilnoma shukronali, shodiyonali kuningizga bag'ishlagan tabrik dilnomayu she'riy satrlarim bor, o'shalarni sizga o'qib eshittirsam, xo'pmi? Albatta, eshitaman. Unda o'qishni boshladim. Eshitishga tayyormisiz? Tayyor. Assalomu alaykum. Men uchun doimo aziz va qadrli bo'lgan oqko'ngil, mehribon, samimiy, doimo mehribon sanalmish qadrli ustozim, joni jahonim, o'z ilmi ila, tafakkuri ila bizlarga mehrini qozongan ustozim. Sizni bugungi qarshi olgan Allohimga banda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ummatlari bo'lmoqlikni nasib aylagan lahzalaringiz, quvonchli kuningiz bilan muborakbod etaman sizga. Allohimdan uzoq umr, mazmunli hayot hamda baxtli kunlar hamrohligini tilayman. Umringizni Robbim ziyoda qilsin, tani joningiz salomat bo'lsin, hayotingiz mazmunli va fayzli lahzalarga boy bo'lsin. Ikki dunyo saodati sizga doim hamroh bo'lsin. Ustoz, ta'riflashga so'zlar, yozmoqni esa qalam ojizlik qiladi. Yuksak mehr egasi, doimo bizlarni baxtimizga sog' bo'ling, hayotimizni go'zal va quvonchli shodliklarga to'ldirguvchi mehribonimiz bo'ling. Tangrim Alloh sizni asrasin, hayotingiz quvonch shodliklarga to'lib tursin. O'ylagan orzu niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Ilohim, sizni bugungi kun bilan muborakbod etaman. Allohimning o'zi sizni qo'llab, quvvatlab tursin deya doimo duodaman. Ustozim, boshim yerga tekkuncha sizga ta'zim qilaman. Sizga otamdek ulug'im, qadrdongina. Sizni qalbimdan qilaman e'zoz, onamday shirin so'z, mehribonginam, tug'ilgan kuningiz muborak ustoz. Tanitdingiz bizga yorug' dunyoda har so'zi, har bir so'zingizga qilaman e'tiroz. O'rgatdingiz bilim, ilm ziyoni, shukrona kuningiz muborak ustoz. Eng sharafli kasbni tanlaganimsiz. Har kasbni deb qo'yasiz, yonasiz ixlos, sizni o'zimdan ko'p o'ylaganimsiz. Shukrona kuningiz muborak ustoz. Qanchalar e'tirof qilsam shuncha oz. Sizni chin qalbimdan suyganligim rost. Qattiq qo'l domlayu zo'r muallimam, shukrona kuningiz muborak ustoz deya o'z she'riy satrlarimni, tabrik maktublarimni shu yerda tamomlamoqdamankim, samimiy tilaklar loyihasining barcha ijodkorlari nomidan sizga bugungi qarshi olgan tavallud ayyomingiz bilan muborakbod etmoqdalar. Ilohim, sizning bu muborak yoshlaringizga yoshlar qo'shilaversin. Siz aslo qarimang deymiz. Ilohim, 60 dan oshib, 70 ga yetib, 80 dan sakrab, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib yurganingizda hamki chehrasidan doimo kulgu va tabassum arimaydigan, qadri qaddidan ustun turguvchi, g'urur osmon qadar yuksak bo'lgan, samimiy, beg'ubor tafakkuri ilmi ila bizlarga mehrimizni qozongan ustozimiz bo'lib qolishingizni tilakdoshimanki. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Sevgan ishlaringga omad tilayman. Nasib bo'lsa kelajakda o'z hayotda o'z o'rningni topishingni sendan umidim katta. Minnatdorman samimiy tilaklaringiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deya siz bilan aslo xayrlashmayman deyman. Keyingi tavallud ayyomlaringizda mana shunaqangi g'oyibona uchrashishlik va 100 yoshga yetganingizda hamki menga mana shunaqangi tabrik dilnoma yo maktublarni yo'llamoq nasib qilsin deyman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xursandchilik onlari, shodlik onlari doimo bardavom bo'lsin deyman. Bugungi shukronalik hissi sizni hech qachon tark etmasin. Kundalik hayotingizni doimo baxtli hamda quvonchli lahzalar egallab tursin. Aytganing kelsin. Молодец. Minnatdorman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Katta rahmat.